Mana azizlarim, bu Nijniy Novgorodda eng sentri. Mana hanaqa reka. Mana bega торговый центр. Какой хочу? Yiqilasan, keyin xachu bo'lasan. Eh, xudojon. Men bazur tushyapman, qizim. Осторожно. А? Да, не говорите. Сейчас. Mana biz Volga bilan aka bir-biriga ulashib ketdik-ku. Nimaga? Rekaga keldik va sizlar uchun video olmoqchiman. Oho. Это матушка Волга. А, eshitdilaringizmi? Matushka Volga emish. Охо. Представляешь? Представляю.